Assalomu alaykum, qalbi qaynoq bizning kuzatuvchilarimiz hamda tomoshabinlarimiz. Farzandingizdan sog'inchli quchoq loyihasi bugun Namangan viloyati Chortoq tumanida mehmon. Chortoqlik mehribon ona Karimaxon onani bugun shukrona kunlari musofirda yurgan farzandlari Nodirxon opa hamda bular bilan birgalikda musofirchilikni ko'rayotgan turmush o'rtoqlari Botirjon aka nomlaridan onajon ko'ngillariga quvonch ulashish uchun biz xonadonga keldik. Juda ham xursandmiz. Nimagaki mana shunday onalarning ko'ngillariga quvonch ulashayotganimiz. Demak, xonadonga tashrif buyuramiz. Ketdik. Karimaxon ona bugun farzandlarni mana shunday e'tiboridan ilohim ko'klarga uchyapsiz ilohim juda osmonda man go'yo tinchlik va sog'ma aloqada deb yozdi aloqa oldingiz shekilligi mana sizlari mana o'z katta qovlaylikdi bugun sizni yaxshi ko'radigan mehribonlaringiz nomlaridan bunga rahmat aytish uchun keldim ona. Ilohim rahmat bo'lsin. Mana shu yaxshi insonlar bugun onajonni ko'ngillariga quvonch ulashmoqchi bo'lishdi. Yoqimli bo'lsin. Rahmat onajon. Opajonlar niyatlaringizni bildiringlar, keyin men so'zlarimni aytaman. Ilohim. Sog'ra bitta. Abi assalomu alaykum. Alaykum assalom. Tuzimisizlar, bolajonlar, Botirali, Bobirali, Bekeli, Bahromali. Boringlarga shukr. Qayda bo'lsa ham tinch bo'linglar, sog' bo'linglar Alloh panohida. Topdik panohida asrasin. Bolalaringni o'qimishli, olim, ilmli, haqiqiy inson bo'lib yetishsin. Qariganda hurmat qilsin, izzat qilsin. Bu umrning yuzga kirayin, kelishimiga qarshilik qilmang. Doim keyingi yilda Chortoq degan joyda jamiljam bo'laylik. Tinchlik bo'lsin. Yurtimizga ko'z tegmasin. Hech qachon urush bo'lmasin, tinchlik bo'lsin. Tinch bo'linglar, esalomon kelinglar. Opa. Bitta. Bobaga ham bilab qo'ying, bobaga chiqib qo'ying. Onajon sizni yaxshi ko'raman deb bitta ayting. Hammalarni yaxshi ko'ramiz. Faqat tinchligini, sog'ligini, xonadonida baxt bilan, tinchlik bilan yashashini Allohdan so'raymiz. Onajon, bugun mana shunday sizga bo'lgan e'tibordan men juda ham xursandman. Bilasizmi, bugun menga kim telefon qilgan deb o'ylaysiz? Taxmin qilib ko'ringchi.
telefon qildim. Meni xonadan kelishimga sababchi bo'lgan inson kim deb o'ylaysiz? Men hozir qizlaringiz bilan ko'rishtirib, gaplashtirdim. Rossiyadan telefon qilgandir siz. Kim? Nodiramdan Botirova telefon qilgan. Bittalarini tanlangchi. Botirova qilgan. Ay onajonim. Bugun sizni ko'nglingizni ko'tarishimni xohlagan Botirjon akam. Ona mana shu guldastan ustiga duo qo'yim onamda yozdirdim. Bu so'z ham rahmat. Bu so'z ham Botirjon akamning so'zlari. Sog' bo'lsin. Ikkita yonidagi o'g'li, xotini tinch bo'lsin. Baxtimizga tinch yashab kelsin. Sheyda bolalarimiz ham o'ylarida, to'ylarda uchrashaylik. Ilohim, yaxshi niyatlaringizla bugun sizga Ka'batullohni siymosini yuborishdi. Bir niyatda. Ilohim. Bir niyatda onajon. Birgalikda haj safarlarga boraylik. Onamiz shu yerda duolarni olaylik deyishdi. Men bu narsadan juda ham xursandman-da. Sizga bo'layotgan bugungi e'tiborda ona. Rahmat. Vujudida o'zi bilan olib yurib 9 oy. Qaro sochlari oqarib, husnidan berib turar. To'lg'oq dardin onachalik bilmas hech kim qoynoqoy. Onam bizni dard yutib tuqqaningizga rahmat. Onam bizni ham chekib boqqaningizga rahmat. Ilohim sizlarga ham rahmat. Rahmat so'zlari, sizni mana shu mehribon qizlaringiz so'zlari. O'g'illarim ham tanjani, o'g'illarim yonida kuyovlarim ham tanjani. Sog' bo'lsin. Boriga shukr. Mana hammalari serfarzand, uylari, joylari bor, sog'lar, shun kunga shukr qilamiz. Ilohim. Tinchligiga, sog'ligiga, farzandini kam qilmaganiga shukr qilamiz. Botirjon akamga telefon qila olasizmi? Ha, mana uylandi. Uladi? Ha, manalar akam, manalar. Mana sizlar Botirjon akam, manalar. Uylandim. Botirjon akam bo'ladi. Yo, assalomu alaykum. Botirjon aka, niyatlaringiz? Botirboy. Tanjadingiz sog' bo'lsin. Ilohim, minglarga kirib yuring. Xudo xolisa, yanaga kun, yanaga shu kungacha yasharamoz ko'rishalik. Yorug'imiz mana. Birinchi bo'ling. Alloh ikkala o'g'lingiz o'qimishli inson bo'lib, yonlarida alib yurib, har kuni rahmat ishting. Tanjadingiz sog' bo'lsin. O'shaylardan o'ylaringizga kelib, o'ylaringizda baxtli yashani, ikki o'g'lingiz ikki qanot bo'lsin. Hamisha yomonlikni hech qachon ko'rmang. Tanjadingiz sog' bo'lsin. Parvardigorga ming marta rahmat qilaman shunaqa yaxshi insonlarni uchratganiga. Rahmat o'g'lim. Tanjadingiz sog' bo'lsin. Rahmat, rahmat. Rahmat. Rahmat keling. Bobur bekali yoningizda qanot bo'lsin Botirboy. Ilohim. Faqat qarganingizda izzat hurmat qilsin. Ilohim. Siz yurmagan jik Pradolada olib yursin. Ilohim. Ona bugün farzandlaringizning niyatlarini eshitishdan oldin sizdan bitta duo olmoqchiman. Bitta duo qiling. Alhamdulillah, Rabbimga shukr. Amin. Shunaqa yaxshi insonlarga, yaxshi farzand, yaxshi nabira, abiralarga, kuyovlarga uchratgan Allohga hamd bo'lsin. Hammalarini, hammaning tanjaningina sog' bo'lsin. Amin. Xonadoningizga Alloh rahmati yog'ilsin. Faqat yaxshilik kun bo'lsin. Tinchlik bo'lsin. Yomon darddan, yomon kundan o'zi asrab, hamisha har kunimiz shunaqa xayrli, barakotli, yaxshilik bilan o'tishi Allohdan so'rayman. Hammaga Alloh yaxshi farzand, yaxshi uy, yaxshi jufta halol bersin-ku, o'sha bilan birgalikda, tinchlikda, yaxshilikda, sihatda, salomatda yatash. Men ham farzandlarim hammasi tinch bo'lsin, sog' bo'lsin. Men nabiralarimga chiroyli ahli bilan, umri bilan chiroyli farzandlarni bersin. Haqiqat o'yladi, yana sizni chaqiraylik, yana hammamiz birga yaxshilikda, tinchlikda, haqiqat to'ylarda birga boraylik. Alloh akbar, umringiz sog' bo'lsin. Aka, niyatlaringiz o'zingizga. Biz endi onamizga yuzga kirsinlar. Ilohim to'ylarda boshqosh bo'lsinlar. Yana ellarga hajlarga borib, hojona bo'lishlarini tilab qolamiz. Allohdan tinchlik, yaxshilik. Assalomu alaykum tog'ajon. Assalomu alaykum tog'ajon. Yaxshimisiz? Xudoy sog' bo'lsin. Qaraylar sizlar. Qanday duoga insonlar bor. Opa, niyatlaringiz onamlarga. Ilohim ota-onamni umrlarini uzun, rizqlarini baland qilsin, tanjonlarini sog' qilsin, to'rmuchalarini but qilsin, Xudoim kasal qilmasin, Allohdan besaroq hech ham bitta tikanni kirgizmasin. Mana shunaqa to'rlarimizda, yaxshi kunlarimizda, to'ylarimizda o'tirishsin. Mana shuni meni uyushtirgan Botirjonni ham, Nodiraxonni ham topganlarga barakot bersin. Bolalarni rohatini ko'rsin. Shunaqa farzand tuqqan onalarga ham ming rahmat doim. Tanjonlari sog' bo'lsin. Hamisha safarda yurganlarni qatorida shularni ham o'zi asrasin. Farzandlarini kamolini ko'rsin. Allohu akbar. Tog'ajon. Inshaalloh. Bitta duo qiling endi, onamdan duo oldim.
Umringizga rizqi nega topganingizga Alloh baraka bersin. Yomon ko'z balo qazo illat opatlardan o'zi saqlasin. Topganingizga Alloh baraka berib bütün bala çakalları yine ge bizi singerin karıp çürüp başı buldu. Allah akibat. Sağlı gidem, teşli gidem. Hanacan, kirgen hanadanımda yakşı niyetler ile bir vada olayım mı onalardan? Bir göğüç yaratken egem, sonra göğüçü biz bendeler. Her bir aytilgen şirin sözge, parıştılar amin deydi de ona. Kuda haklısa, yine kayıt aytaman, kuda haklısa, Allah umurunu seçir aile kılıp, yüzlere kiriyoremende vardı bir olaysın. Elhamdülillah. Allah'ın kancı birisi yaşını uşan tişliydi, sıkatta salametliydi. Yaş yaşını Allah'tan sorarmış. O niç kancı yaş buluştan katı nazar Allah beredi yaşı. Yaşlığını, sıkatta salametliğini sorarmış. Fakat cüde dünyanı, cüde kambagaliyi soramaymış. Tişliğini, sıkatta salametliği, tişliğini sorup köp Allah. Allah akibar. Umru yüzü ağabeyin. Onacan şükranı küleriz, mübarek olsun. Rahmet.